Elhamdülillah bugünkü günde yaşlarımızda ancak özgârışlar kattı. Mesela kub mescitlerde cuma külleri imam damlalarına dua sorup yazıp durgan hatlarda kub da ota anama hakkıya hidayet sorup dua kubirin digen yaşlarda hatını kub okuyapız. Mesela adli misal mani uzunca her cuma kereyim olsa otasini haqiga duo so'raydigan ballarni bilaman. Besh mahal namozga keladi, qo'lidan kelgancha ibodatda dadam ichatda tahsir deydi. Shu bir haqlariga duo qilib qo'ysiz, hidoyat bersa deb yig'lab ko'zda yosh bilan duo so'raydiganlarni birodarlar men bilaman. Gapimizning oxirida o'sha bir mashhur hikoya esimga kelib qoldi. Umar radhiyallohu anhu ni oldilariga bir ota farzantini oq bo'lib qolganligidan shikoyat qilib keladi. Shunda Umar radhiyallohu anhu hazratlari haligi yigitga nasihat qilaman desalar, haligi yigit aytadiki, tahsir. Shu otani ham farzandi oldida bir burchi, mas'uliyati, vazifalari bormi, shuni menga bir aytib beringchi deydi. Otani ham farzandi oldida bir burchi, mas'uliyati bormi, bir aytib bering. Shunda Umar radhiyallohu anhu aytadilar ki, birinchi otani vazifasi, burchi, mas'uliyati farzandini oldidagi farzandiga munosib bir ayolni tanlashligi, ixtiyor qilishligi deydilar. Ibodatlik, soliha, bir xudodan qo'rqadigan, bir diyonatlik ayolni topib uylanishlik farzandni oldidagi otani burchi ekan. İkincisi farzand tug'ilgandan keyin unga chiroyli ism qo'yishligi deydilar. Undan keyin Allohning oyati Qur'onidan unga ta'lim berish, o'rgatishlik deydilar. Shunda haligi yigit aytadiki, "Ey Amiral Mu'minin, unaqangi bo'lsa bilib qo'ying, bu otam shu vazifalarini birortasini bajarmagan. Bir buzuq, nomi qora bo'lgan bir ayolga uylangan." Otam, şunu farzantıma, onam şunaqa. İkincisi, menga joğul deb ism qo'ygan. Ko'rshapalay degani. Xudoni oyatidan, Qur'ondan menga umuman bu otam menga ta'lim bermagan deganda Umar radhiyallohu anhu ni zo'r gaplari bor. Shunda Umar radhiyallohu anhu aytgan ekanlarki, ey kishi degan ekanlar, otaga qarab farzandingni oq qilishligingdan avval farzandingga sen o'zing oq bo'libsan u degan ekanlar. Farzandingni oq qildim sen deyapsan. Farzandingni oq qilishligingdan avval farzanding seni oq qilib qo'ygan ekan u degan ekanlar. Shuning uchun muhtaram birodarlar, farzandlarimizni oldidagi burchlarimiz, vazifalarimiz, mas'uliyatlarimizni esdan chiqarmaylik. Hammasini birodarlar teng ko'raylik muhtaram birodarlar. Buni sub ko'proq pul topib kelsa, ko'proq bunga mehr berib, "Ha, sen zo'rsan-da, sen ajoyibsan-da, bundan ham yaxshi lavozimlarga ega bo'l. Bundan ham zo'rlarni topib kelaversan" deb duo qilib, pul topmaydigan bilan qovoq solib so'rashib, "Sen o'sa, sen bo'lsan" deyishlikni birodarlar yig'ishtirishimiz kerak.